Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Iroda o'zini bolasi tomon otdi. To'xtang, shoshmang. Gulshirin uni ushlab qoldi. Unga yaqinlashmang. O'tinaman sizdan, bolamni ko'rishga ruxsat bering. Bir umr qulingiz bo'lay, opajon. Gulshirinning oyoqlariga tiz cho'kdi Iroda. Menga qul bo'lishingiz kerak emas. Uni o'rnidan turg'azdi Gulshirin. Sevinch yaqinda operatsiyadan chiqqan. Shuning uchun u bilan avaylab muomala qilish lozim. Iroda, qizingizni tunu kun parvarish qilish kerak. Bu ishni zimmangizga olishga rozimisiz? Qizimni bir umr qo'limda ko'tarib yurishga roziman. Duv-duv yosh to'kildi Irodaning ko'zidan. Gunohlaringizni shu yo'l bilan yuvishingiz mumkin, dedi Gulshirin. Endi qizingiz yoningizda. U menga o'z qizimdek. Uni avaylab parvarishlang. To oyoqqa turguncha siz ham shu yerda biz bilan yashaysiz. Iroda yosh to'la minnatdor ko'zlarini unga tikdi. Hech so'z demasa-da, dilidan kechayotgan so'zlar qaroqlarda mujassam edi. Boshiga har qancha og'ir kunlar tushsa-da, biror marta shayton izmiga bo'ysunmagan Gulshirin bugun eng baxtli ayol. Axir barcha og'ir kunlar ortda qoldi. Farzandlari sog'-salomat, ishda omad quchdi. Hayoti izga tushdi. Respublika miqyosidagi tanlovda yil tadbirkori degan nomga erishdi. Xorijlik hamkorlar bilan ishni to'g'ri yo'lga qo'ygani uchun ular safi borgan sayin oshyapti. Bir kichkinagina xonada ish boshlagan bo'lsa, endi korxonasi, filiallari boshqa joylarda ham ochildi. O'nlab qiz ayollar ishli bo'lishdi. Bir paytlar hech qayerda o'qimagan, erining qo'liga qarab o'tirgan bir ayol edim, dedi Gulshirin o'ychan, mashina oynasidan uzoqlarga tikilarkan. O'sha paytda bir kun kelib katta ishlarga qo'l urasan deyishsa, aslo ishonmagan bo'lardim. Hayotda faqat olg'a intilib, yaxshi kunlar kelishiga ishonib, halol yashash kerak ekan. Davron mashina oynasidan orqa o'rindiqda o'tirgan Gulshiringa nigoh tashladi. Ular hamkorlar bilan navbatdagi shartnomani tuzib qaytishayotgan edi. Ammo hali hal qilishingiz kerak bo'lgan bir masala bor, dedi Davron. Qanaqa masala ekan? Ishlarimiz yaxshi ketayotgan edi-ku. Biror muammo chiqdimi? Hech qanday muammo yo'q. Nega faqat ishni o'ylaysiz? Hayotda ishdan boshqa narsalar ham bor. Shaxsiy hayotingizni yo'lga qo'yish haqida ham o'ylaysizmi hech? Davron biroz qizishdi. Davron aka, iltimos, qo'ying shu gaplarni. Hozir mavridi emas. Gulshirin qafasga tushgan qush kabi o'zini qo'yarga joy topolmay qoldi. Yo'q, mavridi keldi. Davron mashinani to'xtatdi. Qachon shu haqda so'z ochsam, gapni boshqa yoqqa burib yuborasiz. Gulshirin, yoshimiz o'tyapti. O'zimizni o'ylamasak ham, farzandlarimizni o'ylashimiz kerak. Gulshirin, sizga munosabatimni bilasiz. Agar yana eshitmoqchi bo'lsangiz, yana va yana aytaman. Men sizni sevaman. Gulshirin ilk sevgi izhorini eshitgan o'smir qizlar singari uyatdan yonayotgan yuzini ikki qo'li bilan to'sib oldi. Davron mashinani yana o't oldirdi. To uyga yetib kelishguncha ikkisidan bir og'iz ham so'z chiqmadi. Mashinadan tushayotib, Gulshirin sekingina rahmat dedi. Ertaga oyim siznikiga kelmoqchilar, dedi Davron ko'chadan ko'z uzmay. Bemalol kelaversinlar. Xolam doim eng qadrli mehmonim. Gulshirin ham ko'zlarini yerdan ko'tara olmadi. Bu gal mehmon bo'lib emas, sovchi bo'lib keladilar. Uning so'zini bo'ldi Davron qat'iy. Davron aka, lekin endi hech qanday lekini yo'q. Ertaga oyim keladilar. Davron aka, menga o'ylab ko'rishga muddat bering. Har gal shu bahona bilan qutulasiz. Qachongacha shunday qilmoqchisiz? Bu oxirgisi, dedi Gulshirin. Ikki kundan keyin sizga javobini aytaman. O'sha oqshom Gulshirinning ko'ziga uyqu kelmadi. Ko'zini yumsa-da, xayolida Davron aytgan gap edi. Ha, Davron uni sevadi. Bolalariga ham mehribon. Ammo turmush qursa, ularga chin otalik qila oladimi? Axir buni turmush deb qo'yibdilar. Uning mushtlari ham talaygina. O'rtada bolalar yana sarson bo'lmaydimi?
o'ylay-o'ylay ko'zi ilindi. Yana o'sha tushni ko'ribdi. Tushida o'zining baxt shulasi tomon tobora yaqinlashayotgan emish. Suv, suv beringlar. Kim bor? Xolida xola yostiqdan boshini bazo'r ko'tardi. Atrofda zo'q ko'rinmaydi. Inqillab o'rnidan turib o'tirdi. Ko'zi tinib ketdi. Hatto o'tirishga ham holi yo'q edi. Zohid, kim bor? Atrofdan hech qanday javob bo'lmagach yig'lab yubordi. Xolida xola to'shakda yotib qolganiga 1 yildan oshib qoldi. Bir paytlar Gulshiringa zug'umini o'tkazib, tish qayragan qaynona endi bir qultum suvga zor. Zohid Nozimaga uylanish uchun Gulshirin bilan ajrashgandi. Xolida xolaning qalbida bir xudbinona o'y bosh ko'tardi. Aslida o'sha kelin o'g'limning tengi emas edi. Nozimani olib kelsa, birinchi kundanoq gah desa qo'lga qo'nadigan qilaman. Ammo Zohidning yugurgani ham, Xolida xolaning o'ylagani ham sarob bo'lib chiqdi. Nozimaning bolasi boshqa birovdan ekanini bilgach, Zohid butunlay ichkilikka berilib ketdi. Ichkilikka shu qadar berildiki, ko'cha-ko'yda loy, balchiqqa botib yotib qoladigan bo'ldi. Otasining nasihatlari, onasining yolvorishlari kor qilmadi. U butunlay ichkilik quliga aylandi. Qarigan chog'ida ro'zg'or tashvishlari og'irlik qilib, o'g'lining kundan-kunga tupanlik botqog'iga botib ketayotganini ko'rib, butkul holdan toydi-yu, to'shakka yotib qoldi. Qizi Zilola ham o'z ro'zg'oridan ortmaydi. Har zamonda kelib, ul-bulga yordamlashishini aytmasa, undan naf yo'q. Xolida xolaning choli nabiralarini sog'inib, uydagi parokandalikdan bezib, choyxonadan beri kelmaydigan bo'lib qolgan. Zohid, qayerdasan? Xolida xolaning ovozini o'zidan boshqa hech kim eshitmadi. Devorga tarmashib Zohid yotgan xonaga kirdi. Kecha ichkilikdan bo'kib kelgan Zohid xurrak otib yotardi. Xonaning badbo'y hidiga chidab bo'lmaydi. Zohid, uyg'on bolam, ko'zingni och, inqilladi onasi. Nima deysiz? Norozi g'uldiradi Zohid, yonboshiga ag'darilarkan. Tur bolam, tilim tanglayimga yopishib qoldi. Bir qultum suv olib kelib ber. Uf. Zohid ko'rpani boshiga tortib oldi. Onang o'lib qolsa-yam yotaverasanmi shunday? Zorilladi Xolida xola. Nima deysiz buncha? Jahl bilan ustidagi ko'rpani ilg'itdi Zohid. Tinch qo'yasizmi yo'qmi o'zi? Birozdan so'ng u yuz qo'lini ham yuvmay, kecha oqshom damlangan choydan bir piyola olib kelib, to'q etib onasining oldiga qo'ydi. Xolida xola sovib qolgan choydan xo'pladi. Bir kecha turib qolgan choyning achchiq ta'mi tiliga yoqmadi. Xo'rligi keldi. Bolam, qo'y shu arog'ingni, ichishni tashla. Bir paytlar qandoq obro'li, kelishgan yigit eding. Ahvolingga bir qara. Yana aylantirdingizmi eski plastinkani? Zohid jahl bilan televizor pultini olib tugmachasini bosdi. Deyarli hech narsa ko'rmasa-da, kanallarni aylantiraverdi. Oxiri qaysidir kanalga to'xtatdi. Televizordan Suxandon qizning shirali ovozi eshitilardi. Shahrimizda tadbirkorlik bilan shug'ullanayotgan ayollar talaygina. Shulardan biri o'z ishini boshlaganiga hali ko'p bo'lmasa-da, talay muvaffaqiyatlarga erishgan tadbirkor ayol Gulshirin Hamroyeva. Loqayt o'tirgan Zohidning quloqlari dikraydi. Ich-ichiga botib ketgan ko'zlari katta-katta ochilib ekranga tikildi. Hozirgina inqillab o'tirgan Xolida xola ham televizordan ko'z uzmay qoldi. Zohid, bolam, axir bu Gulshirin-ku, xotining-ku. Oyi, bir pas jim turing. Onasini jerkib tashladi Zohid. Gulshirin muxbir qizga tadbirkorlikni boshlaganidan buyon shu kungacha erishgan muvaffaqiyatlari haqida gapirdi. So'zi oxirida inson hayotda yiqilganida tushkunlikka tushmasdan bu kunlar o'tkinchi, meni oldinda yorug' kunlar kutyapti deb umid bilan yashash kerak ekan. Ana shundagina biz hayotda o'z o'rnimizni topa olamiz dedi. Bu so'zlarni eshitib Zohid g'alati ahvolga tushdi. Gulshirin, uning sobiq xotini Gulshirin, erining, qaynonasining izmidan chiqmagan Gulshirin
bugun yirik tadbirkor. Sohidji, uning o'zi qay ahvolga tushib qoldi?